assalomu alaykum azizlar sizlar bilan har doimgidek doktor sabirov agar kanalimda birinchi bo'lsangiz bu videoni birinchi marta ko'rayotgan bo'lsangiz albatta kanalimga papsa tugmasini bosib obuna bo'lish esingizdan chiqmasin ha aytgancha qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying bu sizga bizni keyingi videolarimizni o'tkazib yubormaslikka yordam beradi azizlar kanalimga kirsangiz kanalimda tibbiyot tomonlama ellikdan ortiq juda e, ham foydali video roliklarimiz bor e, bu sizga foyda beradi yani, degan umiddamiz azizlar bugun gaplashib o'tadigan mavzuyimiz gemospirmiya ya'ni spermada qon bo'lishi bu haqida gaplashib o'tamiz qani bo'lmasa ketdik <laughs> spermada qon bo'lishi ya'ni gemospirmiya deb ataladi buni sabablari juda ham ko'p buni hozir ikki turi bor shuni aytib o'taman birinchisi bu chin va yolg'on chinda e, spermaga qon jinsiy a'zo organlarida aralashib chiqadi ya'ni qayerlarda bu moyaklarda prostata bezida urug' pufakchasida urug' yo'llarida endi yolg'onga keladigan bo'lsak bunda siydik yo'llarida spermaga kon aralashib chiqadi endi buni qanday farqlashimiz mumkin albatta rangiga qarab aniqlashimiz mumkin ya'ni chinda e, qizg'ich rangda bo'ladi e, yolg'onda esa bu qizil va коричневый rangda bo'ladi va yolg'onda spermada qon ipchalari va qon izlari ko'rinadi ya'ni sperma bilan qon yaxshi aralashib ketmagan bo'ladi shu bilan bir biridan farq qiladi endi azizlar keyingi sabablarni ko'rib chiqamiz birinchi sababi bu vezikulit prostatit uretrit epididimit endi vezikulitga keladigan bo'lsak asta asta qisqa qisqa lo'nda lo'nda tushunarli qilib aytib o'tib ketaman hammasini vezikulit bu urug' pufaychasining yallig'lanish kasalligi bo'lib bu ko'pincha surunkali prostatit bilan birga keladi bu vezikulit natijasida spermada qon bo'lishi mumkin endi buni qanday belgilar bilan namoyon bo'lishi mumkin birinchisi bu umumiy holsizlik qornning pastki qismida og'riq qorinning pastki qismida ko'pincha og'riq bu siydikni ushlab turgan payti va ereksiya bo'lgan payti kuzatiladi keyingi sabablari bu albatta vezukritni farqlash uchun bu siyganda va spermada ham ikkalasida ham qon bo'lishi mumkin keyingisi bu uritrit ya'ni sidik yo'li yalig'lanishi bunda umumiy xolsizlik, siyganda achishish sidik yo'llaridan ajralmalar chiqishi mumkin keyingisi bu epididimit, ya'ni moyak ortig'ining yalig'lanishi bunda umumiy xolsizlik, tez tez siyish siydik yo'llaridan ajralmalar kelishi mumkin keyingisi bu albatta prostatit prostatitda ham umumiy holsizlik siyganda achishish tez tez siyish sidik nапорning pasayib qolishi va siyganda tomchilab qolish kuzatilishi mumkin keyingi sababi bu a, travma albatta travma ham spermada qon kuzatilishi mumkin va diagnostik manipulyatsiyalar nada ham spermada qon kuzatilishi mumkin ya'ni urologik tekshiruvlar nazasida Trauma olib qon chiqishi mumkin keyingi jiddiy sababi bu onkologik sabablar yaxshi va yomon sifatli o'smalar bo'lishi mumkin albatta buni o'z vaqtida aniqlash belgilari kam bo'ladi shuning uchun aniqlash qiyin bo'ladi lekin hozirgi kunda psa degan tekshiruv bor bu prostata pifi antigenni tekshirish shu orqali erta diagnoz qo'yib erta davolash mumkin endi azizlar yosh bo'yicha ko'rib chiqamiz ya'ni, yani yoshlarda подростковой vozrаст o'tish yoshidagi bolalarda keyin o'rta yoshdagi erkaklarda va katta yoshdagi o'ttiz besh qirq yoshdan kattalarda qanday sababga ko'ra spermada qon bo'lishi shuni ko'rib chiqamiz yosh bolalarda ya'ni o'tish davridagi bolalarda bu ko'pincha ko'p e, masturbatsiya qilish ya'ni ko'p beshga bir qilish natijasida kelib chiqadi bunga sabab hozir tushuntirib o'taman bu e, prostata bezi kapsulalari нежний ya'ni yupqa bo'ladi bu paytda o'g'il uh, bolalar ya'ni yosh bolalar ko'p miqdorda masturbatsiya qilsa uh, prostata bezi qisqarib turadi albatta bu qisqarish natijasida bu нагрузкаga chidaolmay mayda mayda kaplalar yoriladi va spermada qon kuzitilishi mumkin albatta bu qo'rqinchli holat emas bundan xavotirlanish shart emas shuning uchun buni qutulish uchun bundan albatta bir yoki ikki hafta masturbatsiya bilan shug'ullanmay turish kerak bo'ladi endi keyingi sababi albatta bu yana travma ham bo'lishi mumkin endi o'rta yoshdagi bolalarda ya'ni erkaklarda e, nima sababdan qon e, kuzatilishi mumkin bunga sabab albatta bu e, siydik yo'li infeksiyalari bo'ladi bu albatta eng ko'p uchraydigan sabab hisoblanadi keyingi o'ttiz besh qirq yoshdan katta bo'lgan erkaklarda birinchi sababi bu kolkulozniy prostatit ya'ni kam bo'lishi mumkin bu yoshdagi erkaklarda shu narsasida zassoy bo'ladi va kkozni prostatit kelib chiqishi ortadi shu narsasida spermada qon kucatilishi mumkin keyingi sabab bu onkologik aytib o'tganimdek onkologik sabablar ham bo'lishi mumkin endi savol tug'ilishi mumkin bu spermada qonni qanday qilib yo'qotish mumkin qanday qilib davolash mumkin deb albatta hozir aytib o'tgan hamma sababimni aniqlab qaysi sabab narsasida shu spermada qon bo'layotganini aniqlab shuni davolasak albatta spermada qondan qutulamiz azizlar bu spermada qon bo'lishi bu katta jiddiy belgi shuning uchun bunga yuzaki qaramasdan albatta tekshiruvdan o'tib turishingiz kerak bo'ladi e, erkaklar ya'ni o'ttiz besh yoshdan katta bo'lgan erkaklarga maslahatim har olti oydan bir marta urolog ko'rigiga androlog ko'rigiga borib uchrashib tekshiruvlardan o'tib turishingiz kerak bo'ladi yosh bolalar esa albatta spermada qon kuzatiladigan bo'lsa darhol uchrashishingiz kerak bo'ladi sababi o'z vaqtida davolamasangiz тотальный besplodiya ya'ni siz keyinchalik farzand ko'rolmasligingiz mumkin azizlar sizlarga ma'lumotlarimiz yoqdi degan umiddamiz agar sizga ma'lumotlarimiz yoqqan bo'lsa bizni qo'llab quvvatlash uchun layk like va kommentariyaga o'z fikringizni yozib qoldirsangiz albatta xursand bo'lardik albatta siznin laykingiz like komentariyangiz bu videoni katta auditoriyaga chiqarishga yordam beradi sizlar bilan doktor sabirov bo'ldi hech qachon kasal bo'lmang xayr salomat bo'ling